E-faktor özü filtr qilib tadbirkorlarda. Ash boyagi oqini oqqa, kökini kökke qilib ajratib, bular oq tadbirkorlar deb mana shunga to'plab beryapti-da. Qarachi, men Toshkentda o'qib qoldim-da, ertaga joy. Ulbekka joy, bitta stol bormi? Bitta stol bormi? Ash bo'z haligi aytganimda. Shunda yerga ham o'tirib olaveramiz. İşsiz bo'ldi ana. Burgerda qimmati bor, arzoni bor. Dedim. Siz kimmat sotmoqchi bo'lsangiz, men yerdan o'tib ketayotgan malubiylarni saning dedim. Usmon xalifa. Qanaqa boy odam bo'lgan? Nimaga boy bo'lgan? Halol bo'lganda. Bizda ustidagi chakmonini har kuni aytdi. Hozirgi kunda 40 ming dollardan kiygan ekan. Xalifa. Nimaga halol? Odamni bitta magazinda uchira olmayapti. Biznesi. Murat aka nima deyapti? Bir ro'yxatdasi Murat akaning uyi chataq ekan deganini yozib eshitdingizmi? Tojiklar aytadiki, kam-kam quram, hamisha quram. Mana bir danaga boyib ket, boyisiz, Alloh bersa boyisiz. Halolidan boyi. Ona kecha 200 mingingizni men senga aytmadim-ku, nimaga berib yubording deysiz? Nima deysiz dedi. Hech narsa deyolmayman. Ko'ryapsizmi aka dedi. Endi nima dedi? Hali mahsulotni olmadi. Unaqa hech narsani olmadi. Aka dedi, mashina orqasidan dedi, oyiga shuncha katta obyomda aytayapti. Obyomni hammasini sizdan olamiz. Nari sheriklarimni ham sizga to'g'rilayman, siz bilan ishlaymiz. Hali mahsulot olmadi. Mana bu ishonch, mana bu halol. Assalomu alaykum. Ismim Ulug'bek. Uluqi Plastics brendining asoschisi va biznes egasi hisoblanaman. Yoshim 35 ta. Biznesda 10 yildan beri faoliyat yurgizib kelaman. Faoliyatimiz polietilen mahsulotlarini va qadoqlash mahsulotlarini ishlab chiqarish va aholimizga yetkazib berish. Infaktorda birinchi ko'rsatuvlari Toshkent kanalidan berilgandan beri kuzatib boraman. Kuzatib borishimning asosiy sababi biznesdagi yuziga kelayotgan o'zimning muammolar va qiyinchiliklarga har xil joydan yechimlar qidirganman. Internetdan, kitoblardan. Lekin O'zbekistondagi biznesdagi shart-sharoitlar, undan olingan tajribalar va o'zbek biznesiga mos keluvchi tavsiyalarni faqat infaktorda topganman. Eng qizig'ini aytayim. Hozir Turkiyadan oldidan kelyapman. Shu Turkiyada qo'lida ishlaydigan katta menejer. Oddimi? Aka deyapti, "Tanisan. Siz meni oshnam Odil akani taniysizmi?" dedi. Nima nima ish qilar ekan desam, infaktorga birga qatnashgansizlar ekan, rasmiylardan ko'rib qoldim deyapti. Telegram qo'ygan rasmiysizlar deyapti. Oshnam o'sha deyapti. Rasmi, aka taniyman. Bo'ldi aka, aka oshnam bo'ladi. Xursandmiz aka deyapti. Уже haligi ishonchim ortadi, keyin rishta ham. Keyin yana bitta infaktor nima, bir yerda aytayman. Infaktor bu tadbirkorlar uchun filtr. Nima filtr? Sizga aytaman. Umuman вообще это o'zi. Anaqa ko'p. Yaxshi tadbirkor ham bor, yomoni ham bor. Ishonchli ishonchsizi bor, yaxshisi yomoni bor. Haloli halolga kamroq e'tibor beradigani bor. Endi sizga savol. O'sha biz anaqada tilda aytganda soqqa kash ertangi kunni o'ylamaydigan yoki firibgar tadbirkor o'zini ustida ilm bilan o'rganadimi? Demak, u infaktorda yo'q-da u odam. Infaktor o'zi filtr qilib tadbirkorlarda. Ana boyagi oqini oqqa
kökünü kökke kılıp acırattı. Bunlar ok tadbirkarlar deyip meşeki topla veri yaptı da. Biz köçüde tadbirkar yenge hamkarı bulan gaplaşsak 99% gapını eşitmeyiz de bu beni közümü oyvalamayın ki oyvalamayın ki deyip oturamız da. Doğru mu? Hala birinci zdelka, birinci büyütme Allah'a tavakkal. Bir yerde yine kılarız. Bu filtreden ötüp ok tadbirkarlar da başladı. Aşınçıdan bu insan Furkat'a kanaka kattı o da bu insan kanaka biznesi bana olmaya kanakası kattı. Ülpe de özet yaptım onu kılayım ki de yaptı. Kadır yığdıydı. Mende cemaat bolu namaz oku yapız. Mende otur yapız. Mende birge okatılan yapız. Mende türü yapız birge. Nakamızı bili yapız. En katta narsa vizual ni adiga foto deydi. Yani ko'ra organizdan keyin mesela oddiy mesela jiyaningizni yosh bola magazinga olib kirasiz. Mana sizga ham savol. Magazinga kirib qaysi ochkani tanlaysiz? Zizi, lazzat, shifo baxsh desa nima deysiz? Nimaga? Sizga monovi ovoz siz hozir zizizni shunday tashlab qaysi biri zizizni desam ham ajrata olmaysiz. Yo mashinali zizizni deysiz. Mana orqa miyangizga orqa miya ong osti degan bor-u marketingni o'tib berdi, ashi narsada u. Bir kunda 40 marta aytsangiz, atiza ata olmaysiz, lekin zizizni deysiz. Keyin endi siz nimaga zizizni tanlayapsiz? Ana lazzat bilan shifo bosh zochkasini chaynab ko'rganmiz. Bo'lsa nimaga zizizni tanlayapsiz? Nimaga? Yo'q, zizizni chaynab ko'rganmisiz? Nimaga zizizni tanlayapsiz? Ko'ryapsiz, o'zingiz niyiz sizga signal beradi. U sizni boshqara olmaysiz. Siz borib baribir lazzat degan zochkani chaynayman desiz ham miyiz shunday uradi, "Balo zizizni ol" deydi. Unga shuncha reklama ketgan deydi. Egarganmasdi. Endi yosh bolani siz u bir narsa qilasiz. Yosh bolani unata olasizmi? Yig'lab bersa shunday yotib beradi o'sha yerga o'xshatib klip qilib beradi. Zizi, qani o'sha zizi deysiz-da borib olasiz. Bir vaqtlar kangosi bo'lardi. Jiyanlaring nima beradi desa qonni och. Kango olib keling derdi. Anada. Endi bu yerda naqa bo'lsa, asha naqa infaktor, infaktor. Keyin asha kelsiz qudab parays. Mana kecha qani ko'rdim. Ha, tomolonga oshga boribman kecha. Toshdan bilan bordim. Qo'limiz yuvib, qudam ko'p. Qo'limiz yuvib chiqdi-da. Chiqib tursa, bitta aka keldi. Ulbeka tuzaymisiz dedi. Ha, yaxshi rahmat. Sizlar yaxshi aka, ha, dedi. Joylashtinglarmi dedim. Ha, joylashtik. Qay joylashtinglar dedi. Ana kamalon oshga kirgazdi ichkari. Mana shu endi joy topamiz endi qidiriz desa, hozirda olanchida dedi. Joy bular bormi ichkarida? Bo'ldi aka, joylar bor ekan kiring dedi. Zarmikin deyapman bu odamni. Kirib o'tirdim, o'tirdim. Keyin keldi-da, "Ey" dedi, "Ay Ulbek ana nima qilish? Ulbek nima yeysiz?" deyapti. Atta aytyapti-da. "Nima yeysiz Ulbek?" dedi. Qarab turib, "Osh?" dedi. "Qanaqa osh? To'ymi, Samarqandmi, choyxona aka?" dedim. "Mana Dubay nomiyasi, anaqa hamma o'n Dubayni aytdi-da." Dedi, "Bo'ldi aka" dedi keyin. "Aka Andijonlikda" deyapti, assistentiga aytyapti. "Aka Andijonlikda achchiqni bosib kelinglar" deyapti. "Yo'q-da anaqalarni qazilarni ayamay solinglar, shu anaqaga aytib qo'yinglar. Aka biz shu yerdamiz" deyapti. "Agar peshim bo'lsa, hali joyimiz ham bor aka" deyapti. "Aka treningda ko'rishamiz" deb shunday chiqib ketyapti. Ko'rasizmi? Ola yarimdagi hamkorim bunday qarab qoldi-da. Men u akaga hech narsa berganim yo'q. Men aka meni ko'chadan taniganda, infaktorda emas, ko'chadan tanigan dedi aka meni. Unaqa anaqa yo'q edi-da. Bag'alik aytyapman-u. Buni meni mana
kötüden topgan hamkoringizni ishonchini qachon ishonch hosil qilasiz? Siz nima deb o'ylaysiz? Unisiga o'tib, u yerdan sinab ko'rasiz, bu yerdan sinab ko'tasiz. U sinab ko'rishingiz hali ko'proq o'ylatgan bezrasxod bo'lsa ham mayli ekan. U yerdan o'tib sinab ko'rasiz, bu yerdan o'tib sinab ko'rasiz. Rasxodingiz ham ketaveradi unga. İshonch lekin aytdik-ku Umid aka. İshonch bu eng katta rasxodlaringizdan sizni qutqarib qoladi. Mana misol. Siz mesela bizde ko'p bo'ladi, ishlab chiqarish, bo'lyapti, seriya tugab qoladi. Ajotaj. Alo, alo, yo'q, yo'q. Mesela biznesda har doim pul bo'lmaydi-da. Shotda men pul ko'rsam, birinchi jahlim chiqadi. Bekar turibdi pul deb. Ishlamayapti, pul topmayapti. Anaqa dengi dorjin anaqa dedi-ku, ishlash kerak dedi-ku biznesga. Tursa anaqa bo'lib chiqarib yubora olmay, yaqtib-yaqtib. Keyin ba'zi ular shotda ham pul turib turish kerakmi? Seriya bo'lmay qoladi. Keyin akaga telefon qilamiz, tanishiga, ishonchimiz. Ke desak, ha bo'ldi, olib ketaring dedi. Bo'zi pul qidirishimiz kerakmi? Pul tushganda bera olasiz dedi. İşonchi bor-da. Ha, endi agar ishonch yo'q bo'lsa, uras, pul qidirib, boshqa narsa qidirib. Ha, endi u bilan u ishonchga qozonish uchun o'rtacha kamida bitta sezon, bitta sezonni o'tkazishingiz kerak 1 yilda. Ha, bu yerga kelsiz-chi. Aka, manaqa desa bo'ldi, ulug' aka. Qiloring. Bu filtrda i biz siz hali korzinkaga kirsangiz, boshqa alaskaga bo'lsangiz, o'sha sartirovka qilingani bo'ladi-yu. Pishgani, artilgani. Katta-katta yesangiz, hali olmalarni yesangiz, g'irs deb suvlar oqadi-yu. Sochni biznes bilmadi-da. Sochninglar ana shunda. I hammasini maqsadi o'saman, rivojlanaman. O'sishim uchun nima qilishim kerak? Yana ham nima qilib aliga? Nima? Mani qilsa xato bo'lib qolmaydimi-ki? Aka, siz shuni ishni qilganmisiz? Xato bo'lganmi? Ha, xato bo'lgan desa, xo'p, aka, nima qilsam xato qilmayman mana shu yerda? Necha pulga tushgansiz xatoingizni? 70 ming dollarga yo 100 ming dollarga? Aka, nima qilsam xato bo'lmaydi? Mani qiling, anani qiling, bo'ldi deb turib sokichi gaplashib olasizmi? Ash xatosini 100 dollarga sotib olasiz. Mana. Bu yer chiqarmaysizlar endi. Hali kesib tashlaysizlar deydiki. Bitta narsasi. Haliga qashqirlarda aytadiki, do'sting bilan yaqin bo'l, dushmaning bilan undan ham yaqin bo'l deydi. Ya'ni konkurentingiz bilan. Men konkurentlarim bilan ujinam qilaman. Avval unaqa qilmardim, faktoriga do'm unaqa qilmardim. Endi ujinam qilaman. O'tiramiz, gaplashamiz. Keyin hali anonimlik klient bor, ofisiga ham boraman. Narxlarni yozib bergani. Hali razvedka. A, razvedka o'zim chiqaman. Meni ishim shu-yu. Anaqa avtomatizatsiya bo'lgan производство o'zidan o'zi. Hali katta-katta globalni hali katta anaqa o'yin anaqa biznesga katta ta'sir ko'rsatadigan savollarga chiqishadi, boshqa o'zidan o'zi bo'ladi. Men ishim nima? Shu ertalab turib bu kafega borib kofe ichaman. Pastga tushib Safiyaga borib kofe ichaman. Keyin tushaman. Keyin klientlar bor, katta klientlar. Mana xudo shukr akalar to'g'ri beryapti klientlar. Agar savol berishni ham anaqa qilsangiz, aytdan e'tibor bersangiz aytaman mana. Men endi mana shu yerda savol berishdi, formatini mana shu yerda o'rgandim. Qanaqa format? Assalomu alaykum, Ulug'bek, Ulug'i Plastiksda polietilen bilan shug'ullanamiz. Deyapti haligi. Qizim senga gapiraman, kelin siz eshitingda. Ashudagi trend, agar salafan chiqarasiz, bizga mondan qilib bering, deyapti. Haligi boyaga aytganim, turk bilan. Mashinadan topdim-da.
Hozir ash tirik toldan kelyapti. Bunga ko'pchilik keladi. Lekin Ulug'bek deydi. Turk, Ulug'bekdan boshqasi kelyapmas. Keyin unga hamma naqasiga haligi 80 ga 20 Pareto qonuni bor-ku. O'shundan keyin Husan aka aytgandan keyin analiz qilib chiqdik. 80 ga 20. O'sha bizning klientlarimiz 80% klientimiz 20% daromadimizni beradi. A 20% klientimiz 80% daromadimizni beradi. Biz o'sha bilan ishlashni boshladik. Yani, konishni. Yani işte. Ama men jinni nima qilibman? Men jin bilan ishlayman-ku, mashina zavod bilan. Salafan beraman-ku mashina zavod. Ama u monopol. Anaqa do'rtdan nusuncha ko'paytirishim kerak deb, xillashtirib. U eng yomoni biznesda kichkina klientingiz katta muammo qiladi-da sizga. Shunaqada. Qarang, o'zi kichkina sizga daromad olib kelyapti, lekin muammosi katta. Gapi ham katta. Muammosi katta, gapi mayda, shunaqa. Keyin o'sha analizga bitta qo'ydik. Shunday chiqardi, Excelda shunday qo'ydi, shunday chiqardi. Oqini oqqa, ko'kini ko'kka ajratib ishlayapmiz, GM bilan endi umuman boshqacha ishlandik. Tushmayotgan pullar tushyapti. Haligi ikkita korporativni anaqa qilganimiz uchun. E'tibor boshlandi-da haligi. Shuxodagi holda aytganda, servis boshlandi endi. Haqiqiy xizmat boshlandi. E'tibor boshlandi. Keyin biz Pareto qonuniga ajratdik, sanaga aytganda. Keyin turk hamkorimiz bilan ham xuddi shunaqa. Albatta ham qilaman. Ayniqsa hamkordan ham ko'ra kim bilan? Konkurent bilan. Men ro'yxat bor. Asha Husan aka aytdi-ku anaqani. My life planner. Ashunda ham aytildi u narsa. Ro'yxatim bor. Aka, nima pashama kuni? Abet. Kelishdi, oldiroq. Aytsiz, bundan hamma birinchi hamkoringizdan kto ya deysiz. I meni slabi tomonlarim nima deysiz? Bizda ko'proq klient mana bizning hamkorlarimiz B2B da. B2B narigindan jalba qilib keladi menga. Uni eshitib turib, eng asosiy beradigan savolim unga undan nimaga ketding deyman. Qo'pol qilib aytganda, uni nimasi yoqmay qoldi deyman. U aytadi, vaqtida qilmayapti, sifatsiz, brak ko'p, u bu anaqalarini vajlarda aytadi. Yozib olaman. Tekin anaqa-ku. Yozib olib, nima qilaman? Keyin ishlaymiz. Abet qilamiz, zaftrik qilamiz, ujin qilamiz. Endi bitta ovga chiqishimiz qoldi. Xolos, shu ovga chiqsak Murodxonaga ko'rsak, sekin-sekin bo'ladi. Bilmayman, turk bilan ey shaxsiy munosabatni ham o'rnatish kerak-da. Bu yerda haligi shaxsiy brend, shaxsiy naqalarni o'rnatsangiz, uja hali ko'p narsa o'zidan-o'zi yechilib ketaveradi. Ha, anoyu. Uluqi plastikisku. Bo'lsa o'shinga bo'lsa, qil deydi. 2018-yil Germaniyaga bordik. Bir nechta tadbirkorlar bilan birga. Bir oy davomida Germaniya biznesi bilan tanishdik. Va o'zimizni g'oyamiz bor edi. O'zimni shaxsiy biznes proyekti. Bordik. Germaniyada uchrashdim o'sha kompaniya vakillari bilan. Suhbatlashdik, boshqa narsa qildik. U yerdan endi abrodini sotib olmoqchi edik. Abrodiniyaning qiymati liniyalar birinchi liniya 1,5 million dollar, ikkinchi liniya asosiy liniya 4 million euro. Общий plus minuslari bilan 5,5 million yevrolik
proyekt amalga oshiramiz dedik. Hissiyotda keldik, qilamiz dedik, boshqa narsa o'rganamiz, amalga oshiramiz dedik. Bank kreditini jalb qilamiz dedik. O'zimiz mablag'larni yo'naltiraman dedim. O'g'lim hayolim mashi bo'lib qoldi. Keyin 2018 yozda safar bo'lgan bo'lsa, Germaniyada keldim 19. Shuni harakatida yurdim. Tashkiliy ishlari bilan 20 ga o'tdim. Karantin bo'ldi. 20 da o'tganda uje viza kelib, biletni olib, borib do'g'ur qilib kelishga tayyor bo'lib turdi. Yanvarda 18'de ketishim kerak. Viza ham tayyor edi. Karantin bo'ldi, qoldi, yaxshilikka ekan. Karantinda yana ham infektorni qayta-qayta ko'rib chiqdim. Keyin Alisher Kesayevni, Umidjon aka, Ishmuhammedov va boshqa treninglarni ko'rdimda, umuman loyihani boshqatdan noldan boshlab chiqdim. Endi boya aytsam, tashkiliy ishlar bilan, yer bilan, maydon bilan, kredit bilan kelgan orzular bilan loyiha qilayotganmiz ekanda. Biznes plani optimistik ruhda qilinganda, kayfiyat bilan. Bo'ladi debdi. Keyin o'sha kun aytdi, biznes plan qilayotganda rasxodlarni maksimal olib, daromadlar minimal olib, nastroyeniyani pessimistik qilib biznes plan tuzish kerakda. Hududi endi boyagi raqamlar yo'q. Ko'p narsa o'zgardi. Karantin paytida o'zgardi. Ustoz aytganda, holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Munosabatimiz o'zgardi. O'sha momentda to'xtatdik buni. Hozir ham davom etyapti. Endi hozir chuqurroq kirib, atroflicha ko'p narsalarni biznes plan bo'yicha biz shunday holatga qilyapmizki, tasavvurimizda biznes plan ham raqamlarda chiqib, biznes plan bilan biz biznesni ochib 5 yil uje faoliyat yurgizib bo'ldi deyapmizda. Hamma risklarni ko'ryapmiz, hamma imkoniyatlarni ko'rib, nima qilyapmiz? Hozircha yaxshi. Endi agar bozorda naqasi tendensiyasiga qaraymiz, boshqa mana Yevraziyasiga kirish anaqasida turibdi. Bu holatlar bor. O'shalarga qarab turib biznes planni amalga oshiramiz. Ya'ni demoqchimanki, infaktorga kelmaganimda shu 6 million dollarlik loyihaga o'sha hissiyot, niyat, orzu va boshqa narsalar bilan boshlab olsak, juda katta xato bo'lardi. Ortidan juda katta muammolar keltirib chiqarardi. Shular oldi olamda. Infaktorda menga berganlardan asosiysi, ko'p narsa bergan, asosiysi meni 2018-yildan beri kelgan 6 million dollarlik loyihamni to'xtatib turishga, yaxshi ma'noda to'xtatishga sababchi bo'ldi. Ya'ni 6 million dollarlik xatoimni oldini oldi. Bunga Alisher Isayev, Umidjon aka Ishmuhammedov, Hasan va Husan aka ustozlarni fikrlari bergan insaytlar sabab. Proyektimiz davom etyapti. Lekin izlanishdamiz. Omad tushib qolar degandi, shunday. Bitta yo'li pabe gitti. Tuhaqalı hani bu mesela Ali Kuda dediydi. Allah'dan sonra dedi, yaxşı yol görsat dedi. Başkattan çıktı hamasa. Biz de hamkarımız var. Kançadın müddette bir iki işleyken. O hamkarımız Türk hamkarımız.
Unga o'zimiz mahsulotlarni berib kelamiz. Va u bir kuni chaqirdi. Eslayman, juma kuni edi. Juma kuni chaqirdi-da menga yangi mahsulotga buyurtma ochishni va aloqa dedi. Buyurtmaga abrazes namuna olib kelib berishimni so'radi-da, olib kelib bering dedi. U biz uchun yangilik. Bizni yo'nalishimizni yangilik. Endi yo'q desam kelin ana hamkorni almashtir deydi. Kompaniyani almashtir deydi, aytadi. Deb beradi. Keyin bo'ldi, xo'p dedim. Allohga tavakkal dedim. Dushanba kuni namuna bilan kelaman men dedi. Sen bo'pti ko'r, lekin bu Turkiyadan kela, sendan ko'pchini chaqirdim dedi. Hammasi qo'lini ko'tarib ketdi dedi. Ha, bo'pti dedim. Keyin juma kuni edi, juma kuni uni oldidan keldim. Uyga borib ham o'ylanaman, yotib ham o'ylanaman, boshimni qo'yib ham o'ylanaman, qayerdan nima javob, rishini kerak. Keyin shanba kuni bo'ldi. Treningga keldim, treningni eshityapman. Miyami yarmi ma oldi miya treningni analiz qilsa, orqa miya uni analiz qilyapti. Uni tezroq ana qilish kerak, chunki hamkor deb ana qilyapti. Keyin keldik. Abet oldi. Abetda ham o'sha miyada, keyin ya'ni akalar bilan ko'rishib gaplashdik, hamma avlubi parishon xotirs. Aka summa katta, summa deyapman, o'ylayapman. Keyin mana kirdik, ovqatlanyapmiz, abet qilyapmiz. Keyin hayolda endi o'ylayapman ham, shu Allohdan so'rayapman, bir yo'limni och. Keyin biz aka bilan tanishdik. Aka aytdiki, gaplashdik endi, fikr almashib tanishyapmiz shu yerdan deb. Keyin u aka, shunaqa mahsulot ishlab chiqaramiz biz deb mahsulotlarni telefonda ko'rsatyapti. Bitta qarab turib, aka mol qayerdan olasiz dedi. O'sha haliga meni pang etib chirog'im yondi-da, topdim haliga. Aka mol qayerdan olasiz dedim. Desam Toshkentdan dedi. Aka dedim, boshqatdan atiz nima edi dedim. Boshqatdan tanishib, aka iltimos bitta kontakt qilib bering shu odam bilan desam, muammo yo'q Ulug'bek aka dedi. Shunda telefon qilib aytdi, shu Ulug'bek aka meni nomimdan boradi, ishlanglar dedi. Bo'ldi aka dedi, nomimdan olib oldim. Endi butun miya endi faqat treningga ketyapti. Dushanba kuni, shanbaga trening o'tdi, yakshanba kuni xursand yuribman. Yakshanba kuni mashinaqa bilan ketardi. Keyin dushanba kuni u ofisini aytdi. 7 da borib olganman ofisiga ertalab. 9 da ochiladigan joy, 7 da borib infaktorga YouTube'da treninglarni ko'rib yotibman endi. Ya keldi 9 ofis ochdi. Aka iltimos, shuni berib yuboring iltimos desa. Bo'ldi dedi, shunda berdi. Oldim, hali xomashyoda olib, olib borib chiqardim, namuna chiqarib Turkiyaga olib bordim. Turk ko'rib yig'ladi. Men buni Turkiyadan ham kelardim. Import qilardi. Ana dedim, bersam yo'qda. Ishlaymiz, shartnoma tez dedi. Uje narx yo'q. Narx haqida anaqa yo'q. Muzokara yo'q. Necha puldan senga to'g'ri keladi? Seni bilaman, necha puldan to'g'ri keladi dedi. Shundaqadan bo'laradi, beringlar Ulug'bekga dedi. Shartnoma imzolandi. Zakaz sirasi buyurtma ber, zakaz ochdi. Sirasi olib bordik. Birinchi buyurtmadan keyinlar уже haliga
boshqalar o'ylaydigan eng faktorga qilgan rasxodlarimiz men uchun investitsiya o'zini oqladi. Bittada chiqib ketdi. Men u akani ko'chada topib qidirib yuramidim, kim menga anaqa qiladi deb. Aka o'zim oldimga kelyapti. Gaplashyapman. Aka men bilan tanishgisi kelyapti, beray aka bilan. Nima qilib telefonni ko'rsatib, ovqatlanayotib, aka meni ko'ring, deyapti. Mana qilyapman deb. Aka shunday pauzani qildi. Aka shu qani olasiz shunda. Uni internetdan ham qidirib topolmadim. Bir ikkitasi aytdi, chiqdi. Bir ikkita anaqalar, dedi. Keyinroq beramiz. Naqa, tayinli javob yo'q. Men dushanbaga va'da berib qo'ydim, Alloh tavakkal. İnşallah olib kelaman dushanba kuni deb. Eng qizig'ini aytayim. Men unga dav boshqa joylar bilan ham gaplashdimmi? Endi hal eng faktorda aka nariga hamkordi. Yaxshilik uchun menga tavsiya qilyapti-da. Sinovdan o'tib bo'lgan u, nari xomashyo beradigan. Sinovdan o'tib bo'lgan. Endi menga tavsiya qilyapti. Yani ben uverinle benim öyle işle uğramam. Sebebi ki, infaktör iştirakçısı, yani tadbirkör, onu uca filtreden ötküz bu ya. Aleyge. Bu mesela, eke bitti bari yakışmaz da derdi. Eke çünkü bari, ben şunçadan beri işleyeme hala, bana hıcalat kumadı diye. Bordum, işte, bana hazır ama şu Türk'te oldan geliyordu. Türk bir yakışı. Ulu dedi, gözümge senden başkası körünme yaptı dedi. Sen ne kadar yapsan bilmiyim ben dedi. Yani dedi, ana kayıtıp kaldı, yardımcısı, kol iş dedi. Bu hake dedi, en faktörge borayken dedi. Onu aldım benden sonra dedi. Siz dedi, Adıl hakanın tanıyısı mı Adıl'dı dedi. Ha dedim, nasıl Adıl desem. Ha en faktörge, birge borasılar hakanı o dedi. Ha, tanıyım ben, adıl eki köpü desem. Ana, resim izde, arka izde türüp tükü, bir ge türüp tükü kendisi derken o şahı dışıdı, dedi. Yani, Türkiye ettik ki senin business training'e borasan mı? Dedi, ha, boraman desem. Ha, çünkü beni böyle yapsan, ne özün ge, dedi. Kirası? Bor, dedi. Business training'e bor, dedi. Köpünlerse, uyamaydı, dedi. Bu, üstünde işleşin, dedi. Hatta sportsmen, trenajörün zarge var, şugurlanadı ki, hüttü şu narsada. Bazı miye çırağı yanadı. Yoga da hamkar topasıdı. Biz evvel klient bilen başkaca maksatı gəpləşərdiydi. Yani o Allah gəyo. Hazır, o şu klientdi ki qadriyat beriyap bizdi. Biz mahsulotimizga, xizmatimizga qo'shib, qadriyatimizni ham qo'shib beryapmiz. Endi u klientimiz, hamkorimiz nima deydi? Endi ha, bular deydi, bugun ettalik emas ekanda deyapti. Tushunasizmi? Hammaga ham boyagi aytilgan gap, o'sha o'yinlar nazariyasida o'ynalgan Red and Blue'ga o'xshab, ishonch uchun nima qilinyapti-da. Ishonch endi bu katta narsa. Murod Nazarov aytgandi, meni hozir biznesimiz to'xtatsak ham, avval cho'chirdik shu biznesim bankrot bo'lib qolsa nima qilaman deb kechalar uyqumiz kelmardimi-da. Hozirchi endi risk har qadamda bor, xavf qatar bor. Hozir bankrot bo'lsa ham bo'pti, men hozir uxlab olay, turib boshqatdan boshlayman. Uverin bizde endi, çünkü ilmimiz bor, bilimimiz bor, xatoyimiz bilamiz, xatodan xulosa chiqardik, to'g'rimi? Kontakti bor. Yana kelib bo'ldi. U delani yopib, yangi delani ochib, yana ish qilib ketaveramiz-da. Chunki yana opti bor-ku o'sha.